Telegramda pul topish mumkinmi? Siz bunga ishonmaysizmi? Balki unda emasdir. Sizda internet tarmog'iga kiruvchi telefon bo'lsa kifoya. Kuniga 2 soat vaqt sarflab, 1 oyda $500, $1000, hattoki $5000 topishingiz mumkin. Qanday deysizmi? Bu juda oson. Buni esa biz o'rgatamiz. Onlayn darslarni sotib oling, o'quv kurslarimizda qatnashing va siz ham kanalingizni rivojlantiring. Bu esa katta daromad demakdir. Batafsil ma'lumot uchun ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling yoki Telegram, WhatsApp, Imo'dan bog'laning. Assalomu alaykum aziz muxlislar. Mana birinchi Lacetti avtomobilimiz 2010-yilda ishlab chiqarilgan, kraskasi toza. Balonlarning holati o'rta holatda, ko'rib turganingizdek. 1.8 motor, konditsioner bor. Akkumulyator holati yangi, yaxshi holatda. Rul gidravlika. Gaz o'rnagan. Aka, motorlar haqida ma'lumotlarni aytib o'tasiz. Motor yaxshimi? Moy yemaydimi? Qadovlar yaxshimi? Ikkinchi pozitsiya, oyna ko'targichlar elektronika. O'rindiq ko'tarilib tushadi. Polik qo'yilgan, nelolim qilingan. Konditsioner bor. Albatta, sizlarga tavsiya qilaman, yaxshi holatdagi Lacetti avtomobili ekan bu. Yurgan yo'li 215308 km, yilga qaraganda ko'p yurmagan mashina. Hozir ko'ramiz, temir gaz balonmi aka? Temir gaz balon. Zapas balonlari bor, ha? Zapas balonlari bor. Aka, narxini qancha deyapsiz? 8.5000. $8,500 yo'lda qalasizmi? $7,000 atrofida kelishib qolamizmi? Yo'q. $7,000 narx qildim, bering. Bering. Bo'lmaydimi $7,000ga? Qancha qo'shamiz? $7,100 berdingiz, ha? Chunki mehnat qilib Rossiyada, Turkiya, Koreyada ishlab yurgan yurtdoshlarimiz olishadi. Baraka ustiga baho qilib qo'yaylik. Bering $7,500ga. Yo'q. $7,500ga ham bo'lmaydimi? Qancha atrofga kelishamiz? Qanchaga bermadingiz real bozorda? $8,000ga bermadingiz, demak $8,100ga berasiz, ha? $100 qo'shamiz. $100 qo'shdik. Berasiz, ha? $8,200mi? Mana navbatdagi mashinamiz Cobalt avtomobili, 2013-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi toza. Faqat ba'zi bir yerlarda petnolari bor. Balonni holatlari o'rta holatda, 20 ming atrofida yurgan balon, yana bir 40-50 ming yurishi mumkin. 1.5 motor, konditsionerni olib qo'yishgan ekan. Akkumulyator holat qanaqa? Qachon qo'ygansiz akkumulyatorni? Akkumulyator 200 bo'lgan. Xijolat qildirmaydi? Hayyo. Gaz o'rnagan, motor yaxshimi holati? Motor yaxshi. Moy yemaydimi? Xadov moy yemaydimi motor? Narximi? Xadovlar yaxshimi? Ha, javob. Nuqson yo'q, aybi yo'q. Aybi yo'q. 3-chi pozitsiya, oyna ko'targichlar elektronika. Nelolim qilinmagan, polik qo'yilgan. O'rindiqlari, jihozlari o'rta holatda. Bar o'rnatilgan, mexanik korobka, rul gidravlika, konditsioner bor, faqat olib qo'ygan ekanlar. Aka, qo'yib beraversa konditsionerni. Monitor bor. Orqa kamera yo'q, ha? Yo'q, yo'q. Baho bo'lyapti. Yurgan yo'li 193873 km. Gaz balon temir, zapas balonlari bor, ha? Aka, qancha atrofida kelishamiz? $7,000 narx qildim, bering. Yo'q, yo'q. Naqd xaridori bor. Yo'q. Qancha atrofida kelishamiz? 8 atrofida. 8, 8 dan o'tib berasiz, ha?
qancha o'tib berasiz? 7.5 mingga berar ekansiz-da. 7.5 ming dollar. Xaridor naqd. Cobalt avtomobilini olaman deganlar bor, telefon qilishadi, naqdga sotib olishadi, bo'ladimi? 7.5 mingga. Qanchaga bermadingiz? Xolislarsiz. 7200 qilib ketishdi. 7200 dollar bo'lsa 7.5 ming zo'r bo'pti, 300 dollar ustiga. Demak, 7.5 ming dollar atrofida kelishib qolasiz. Teparoqda kelishamiz. 7.5 ming dollardan balanmi? Mana navbatdagi Cobalt avtomobilimiz 2017-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi toza. Balonlari 4 ta balon ham yumshoq balondan almashtirib qo'yilgan yangi balon anchagina xizmatini qiladi. 1.5 motor, konditsioner bor, gaz ustanovka bo'lgan. Akkumulyator zavoddan chiqqan akkumulyator, yangi akkumulyator. Yaxshi holatdagi avtomobil. 4-chi pozitsiya. Uni ko'targichlar elektronika. Nelonim qilinmagan, polik yo'q, chexonlari yangi holatda. Bar o'rnatilmagan, avtomat korobka. Barcha qulayliklar bor. Abagrev bor, ya'ni o'rindiq qiziydi. Yurgan yo'li 91351 km. Salonlarning holati a'lo darajada. Yangi avtomobil kimga kerak? Mana marhamat, olishingiz mumkin. Temir gaz balon. Temir gaz balon, zapas balon, hamma narsasi bor. Aka, narxini qancha deyapsiz? Narxini qancha deyapsiz? 10.500. 10.5 ming dollar. Qancha atrofda kelishamiz? 9 ming dollar atrofida kelishib qolamizmi? Qanchaga bermadingiz bozorda? Halol lafs. 9.5 ming. 9.5 ming dollarga bermadingiz, 9.5 mingga qo'yishsa berib yuborasiz. Mana navbatdagi Lacetti avtomobilimiz 2011-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi toza. 4 ta baloni ham yumshoq balon. 30 ming kilometr yurgan, yana anchagina xizmatini qiladi. S5 diska, 1.8 motor, konditsioner bor. Akkumulyator manual akkumulyatordan, akkumulyator yaxshi holatda? Xizmatini qiladimi? Gaz ustanovka bo'lgan. Rul gidraulika. Motor yaxshi moyamaydimi? Yo'q. Xadavoylarcha. Yaxshi. Xarajat bormi yo'q? Yo'q. Javob berasiz-da? Birinchi pozitsiya Lacetti avtomobilidan, ikkinchi pozitsiya qilingan. Nelonim qilingan, polik qo'yilgan, o'rindiq ko'tarilib tushadi. Chexonlari yaxshi holatda. Barlar albatta zavoddan chiqqan holatdagi. Mexanik korobka, rul gidraulika, konditsioner bor. Lacetti'ni qarab haydalgan ekan. Chiroyli qarab haydalgan avtomobil. Dehqon avtomobilini so'raganlar uchun mana sizga Lacetti avtomobili. Shunga qilingan, 152344 km yurgan. Numra beradi. Aka, mashina o'zingiz nomingizdami? Ha, o'zimiz. Raqam olib berasiz. Hujjatlarda chiqanaqa muammo yo'q. Notariusda pul sanashadi. Temir gaz balonmi bu? Temir gaz balon. Temir gaz balon, zapas balonlari. Bormi zapas balonlari? Zapas balon. Damkrat kulishlari ham bor. Aka, narxini qancha deyapsiz? 8800 dollar. Qancha atrofida kelishamiz? Kelishamiz. 6.5 ming dollar atrofida kelishamizmi? Yo'q. Aka, baraka qilaylik, keling, 6.5 ming dollar naqd xaridori bor 6.5 ming dollarga. Baraka ustiga. Qancha atrofida kelishamiz? 8 mingdan balandroq. 8 ming dollardan balandmi? 8 ming dollarga bering, hech yo'q. Sizga o'xshagan optrafarim, sizga o'xshagan bitta mehnatkash inson oladi. Rossiya davlatlarida, chet davlatlarda ishlab yurgan yurtdoshlarimizdan biri xarid qilib olishadi. Xuddi o'shan singari, siz ham halol mehnatga sotib olgan ekansiz. Ular ham halol
pul topib, halol mehnatga sotib olishadi. Yo'lda qiling. Baribir aliga halol top yurgan inson, halol top yurgan inson tushunadi-yu. Bo'ladimi? Kelishamiz. 8000 dollarga atrofida kelishib qolasiz. Mana navbatdagi Cobalt avtomobilimiz 2015-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi mana shu oldi taraf ikki qanotida bor. Boshqa yerga kraska tegmagan. Balonlari to'rttasi ham yumshoq balon. Holati yaxshi. Tishlari ham hali yemirilmagan, yaxshi holatda. 1.5 motor, konditsioner yo'q, birinchi pozitsiya Euro. Gaz ustanovka bo'lgan. Aka, bu akkumulyator holati yaxshimi? Yaxshi. Motor yaxshimi, moy yemaydimi? Yo'q. Kraska ichiga o'tmaganmi? Ichiga o'tmagan. İşte kimler üstü bo'lgan. Birinchi pozitsiya Euro, o'yna ko'targichlar elektronika. Nelolim qilingan, polik qo'yilmagan. Chexollari qarab qo'yilgan, yaxshi holatda. Bar o'rnatilgan, mexanik korobka. Rul gidravlika, konditsioner bor. Barcha qulayliklari bor. Yurgan yo'lini ko'ramiz. Hozir kalit yo'q ekan. Hozir so'raymiz egalaridan qancha yurgan mashina. Temir gaz balon. Zapas balonlar bormi? Zapas balonlari bor. Aka, narxini qancha deyapsiz? 8500 dollar, ha? Qancha atrofida kelishamiz? 7000 dollar atrofida kelishamizmi? Chunki oldi tarafida kraskasi bor ekan. Baribir yili ham yangi emas, 2015. Bo'ladimi? Xaridori bor. Ha, 2017da chiqqanmi? Sotuvga. Navbat bilan olingan ekan-da. Aka, bo'ladimi? 7500 bo'pti, xo'p. 7500 dollarga xaridori bor, telefon qilishadi, xarid qilishadi. Bo'ladimi? Keling, bering 7500 ga. Qancha qo'shamiz? 7600. Berdingizmi? Baraka ustiga. Baho qilib qo'ying. Baribir bu mashinani sotib, bitta mashina olsangiz kerak, uni ham chiroyli arzon narxga baraka ustiga olasiz. Yoki baraka ustida ishingiz bitadi, bo'ladimi? Qanchaga bermadingiz? Halollaymiz. 7800 dollarga bermadingiz, 100 dollar qo'shsa berib yuborasiz. 8000 dollar tekkizganmi? Demak, 8000 dollar atrofida kelishib qolasiz. Baribir baho qilgan xaridor ketdi, baribir yangi baho bo'ladi. O'sha narx orasida kelishib qolasiz. Mana ko'rib turgan Lacetti avtomobilimizni hozir sotib olishdi. Hozir so'rab bilamiz ma'lumotlarini. Aka, buni yili necha? Aka, 2012. 2012-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi? Kraskasi yo'q. Toza kraskasi. Pozitsiya necha? Pozitsiya 1. Birinchi pozitsiya. Konditsioner? Konditsioner bor. Konditsioner bor. Balonlari holati yaxshi. Balon yangi qo'yildi. Xarajati yo'q. Xarajati yo'q. Qanchaga xarid qildingiz hozir realni bozorda? 8200. 8200 dollarga oldingiz-a? Rahmat, salomat bo'ling. Mana navbatdagi Gentra avtomobilimiz 2014-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi toza. Bu tarafdan ham ko'rishingiz mumkin. Balonlari yumshoq balon, yangi holatda. Tishlari ham hali yemirilmagan, anchagina xizmatini qiladi. 1.5 motor, konditsioner bor, ABS tormoz ham bor. Akkumulyator zavoddan chiqqan holatdagi akkumulyator, yaxshi holatda akkumulyator. Motorlarda xarajatlari yo'q, ha? Gaz ustanovka bo'lgan. Ikkinchi pozitsiya, o'yna ko'targichlar elektronika. Nelolim qilinmagan, polik qo'yilgan, o'rindiq ko'tarilib tushadi. Majikar pult bor, ha? Bar bor. Mexanik korobka. Rul albatta gidravlika. Konditsioner bor. Hozirgi kunda Gentra avtomobili anchagina qulay avtomobillardan bo'lib qoldi. Agarda ma'qul topsangiz, bemalol
qo'ng'iroq qilib xarid qilishingiz mumkin. Yurgan yo'li 78441 km. Hali hech qancha yurmagan. Gaz balon, temir, zapas balonlari bor. Aka, narxini qancha deyapsiz? 11 ming kam bor. 11 ming dollar kam bor. Qancha atrofida kelishamiz? 9 ming, 9.5 ming dollar atrofida kelishib qolamizmi? Har doimgidek xaridor bor. Xarid qilishsiz. 10 ming dollar atrofida kelishib qolasiz. Shunda gaplashamiz. Va 10 ming dollardan balandmi? Baland. 10 ming dollarga bering hech yo'q. Yo'q. Qanchaga bermadingiz? Realniy bozorda. 10 mingga bermayapmiz. 10 ming dollarga bermadingiz, ozgina qo'ysa berib yuborasiz.